Hozir men sizga 5 ta savol beraman. Siz esa mana shu savollar javobini ichingizda o'ylab turing. Men esa siz o'ylagan narsalarni topaman. Demak, ketdi. Agar topadigan bo'lsam, bitta like, kommentariya va podpiska. Demak, boshladik. Meyvalardan birini o'ylang. Uy parrandalaridan birini o'ylang. 1 dan 10 ga to'g'ri bo'lgan raqamni o'ylang. Uyga, ya'ni hovliga ekiladigan gullardan birini o'ylang. Rus shoirlaridan birini o'ylang. Demak, javoblar siz o'ylagan narsalar. Birinchi bo'lib, olmani o'yladingiz. 1 dan 10 ga bo'lgan raqamlarda 5 yoki 7 ni o'yladingiz. Uy parrandalar deganda esa tovuqni o'yladingiz. Gul deganda esa atirgulni o'yladingiz. Rus shoirlari deganda esa Pushkin o'yladingiz. Demak, va'daga vafo qilib, like, podpiska, kommentariya.